1 million ham bezanadir. Assalomu alaykum. Okalar yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xudo xolisi. Sevgili mashina bozoridamiz. Kobitlarni videosini qilmoqchimiz. Kanalga ega bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Kobitlarni ayollarga qo'yib sotuvlarga gapsizlar. Xo'p, avtomat mexanika qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, lekin oldindan aytib qo'yay, Sergeli mashina bozorida cho'ta ozgina narxlar qimmatroq bo'lib qolgan. Sababini bilmadim. Shuni hisobiga kanalda kommentariyada so'kmasdan iloji boricha kommentariy o'zingizlar fikrlarni qoldirishingizni so'rab qolaman. Musofirda yurgan okalar, hammangizlar joningizni taniyda sog' bo'lsin. Esonoma Toshkentga kelib, bemalol mashinalarni xarid qilib, yaxshiliklarga haydab yurish ham bo'lsa nasib qilsin. Xo'p, biz boshlaymiz. Xo'p, bismillah. Bizda birinchi Kobaltimiz 2021 yil avtomat 4-chi pozitsiya bu. Xo'p, qancha yurgan? O'tiraman, aka. 34520 yurgan. Xo'p, kraskasi toza? Kraska toza. Narxi nechmi? 12.5 so'raymiz. Kelishadigan joyi bor. Gazi bor? Yo'q. Gazi yo'q. Telefoningiz? 93-lik 165 99 99. Так, 4-9 да? 4-9. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Agar kechqurun bo'ladigan bo'lsa, Telegramni bu narsadan yozib qo'ysanglar, menimcha ma'lumotini to'g'rilar. Xo'p, mashinada kojini yaxshi qo'lda turibdi. Mana bunaqa 7 depoliklari bor ekan. Xo'p, boshqortish narsalari yo'q. Qoyon narsalari zavodsiz, kraskalari yo'q. Xo'p, 4 yangi balonlar qo'yilgan. Xo'p, 4 yangi balonlari bor. Holatlari mana mana shunaqa. Yomon emas. 85 bin oyligi. Mana JK3 degan rang degan. Holati yaxshi, kraskalari tiniq. Kimga qiziq bo'lsa 12.5 ming ekan, bemalol telefon qilinglar. Kompost sos degan balonlarni ham taqib qo'yibdi olganlar. 4 yangi balon ham bor ekan. Oka, rahmat, bozoringiz bersa. Charchab edim. Xo'p, biz davom etamiz. Xudo xolisi. Mana qizil rang Kobaltni 10 ming so'rashayotgan ekan. 10 mingga mexanika, mashinaning yili 20-yilmi, mana shunaqa ekan. Xo'p, biz davom etamiz. Xo'p, avtomati? Mexanika. Mexanika 2-chi pozitsiya o'shanda. Xo'p, 19-yil 2-chi pozitsiya ekan, mashinaning tashqi ko'rinishi tak diskalari bor, yani ikkita narsasi bor. Hozir salonga o'tganda ko'proq ma'lumotni aytib o'tar ekanmiz bunda ham. Xudo xolisi, probegi qancha buni? 45 ming. 45 ming yurgan, halol. Gaz yo'q? Yo'q. Gaz yo'q. Gaz yurmagan? Yo'q. Xo'p, narx qanaqa? 13 ming deyapmiz. 13 ming deyaptilar. Sababini hozir ichida aytib ketaman hamma narsasini. Narxni chiqarib ketaman birato'la. Qarasiz, salonning ichi 5 ming turibdi hozir. Xo'p, anaqasi bormi buni? Kraskasi bormi? Yo'q. Kraskasi yo'q. Xo'p, kraskalari yo'q, toza. Telefon nomeringizni aytaroq oling birato'la. 95-lik 3743. 17 ming diskasi? 17. Xo'p, 17 diskalar kumpo balonlari bilan tashqarida tak unaqa aytadigan narsalarimiz yo'q. Faqat anda 222 faralari qo'yilgan, unaqa kichkina spoilerchi. Xo'p, buni salonni o'zi bir balo yozdi, xo'p, 205 bu polni manachi. Salonni 205 polni. 205 polni obshipkalar qo'yilgan, yasalgan, cho'tki qilib hamma narsasi originali qo'yilgan. Originallari qo'yilgan ekan, gap so'z yo'q. Xo'p, salonni ichiga bitta baho beramiz, rullarigacha. Polni salon aqua print, 7 depolik, 205 bar, magnetofon, monitorli magnetofon, deflektor G class, tak kojinni tarpetka. Vashcha zo'r. Xo'p, sidenalari ham 205-chiki. Xo'p, oka, shunda abagrev sidena ishlaydimi bunda? Xo'p, sideni abagrev. Har bitta klaviatura ishlaydi. Hamma ishlaydi? Xo'p, rullarda hamma datchiklari ham ishlar ekan. Gap so'z yo'q. Mashina holati vahshiy cho'tki ekan. Xo'p, mashinaning ichini o'zi oka, o'yiz qilamiz bularni. Nech pul ketgan? 4000 ketgan. Hech do'stlar, 4000 dollar ketgan. Xo'p, 13 mingdan to'g'ri ayirib olsanglar, sirasi 9 qavati 9 mingga mashina aylanayotgan bo'ladi sizlarga. Xo'p, mashinaning ichidagi salondagi holatlari ham juda ham bir boshqacha ko'rinadi. 7 deb bo'liklari bilan. Xo'p, qulayliklari vahshiy zo'r. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilinglar.
o'tirganda ham bir boshqacha o'tirilar ekan, uje sirasi korobkalari ham mana mana bunda uje Mercedes qilib chotka qilib qo'yilgan. Aka print, nalobatlar, hamma narsasi bor. Ha, mashina vahshi tiniq ekan. Xullas kalom, agar telefonlarni oldi, agar sotilmagan bo'lsa bemalol telefon qilib so'rasanglar bo'ladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, albatta, buni ham baribir ishqibozlari ko'p. Endi kimdirli 8000 ga, 9000 ga, 9.5 ming ga oladi-da mashinani, shuncha 4000, 5000 xarajat qiladi. Undan ko'ra mana tayyor qilingan hamma narsa ishlaydigani bor. Xo'p. Biz keyingi mashinalarga o'tamiz. Rahmat aka. 1200 mi bu? 2. Kech payisi. Probegi qancha buni? 50 mi? Gazi bor? Benzin. Benzin. Xo'p, mashina benzin. Buni qancha pul? Foto qolisi. 9700 so'rayaptilar mashinani. Xo'p, holatlari mana mana shunaqa 50420 km urgan ekan. Mashinada ortiqcha narsasi yo'q. Yaxshi, yomon emas. Kraskasi yo'q aka? Hop, 3dan biri petno, o'tam petno. Lekin bu ranglarga e'tibor bersangiz, misol agar mamni kesib ish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bunda sepiladi. Sababi laki bor-da bularda pudrasi bor, anaqa mayda ko'rsangiz, ko'rinmoqdimi? Mana shu narsalari bor, shuni hisoblay, shuni sepiladi. Hop, telefon nomerlari 99474-0700 bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Baka shu bu ham Sergeli mashina bozorida turibdi. Biz keyingi mashinaga o'tamiz. 20. 2020 yil probegi? Probeg 68000. 68000 kraskasi bormi? Kraska toza. Toza. Narxi? 11600. 11600. Avtomat korobka. Avtomat 4-chi pozitsiya. Gazi yo'q. Gazi yo'q. Telefon nomeringiz? Xo'p, telefon nomerlari yozilgan, sizlar buyerdan ko'rib turasiz. Xo'p, mashinada tak ortiqcha narsasi yo'q, faqat poliklari bor. Orqa stanovka qilingan. Oke, rahmat. 11000 so'rayaptilar mashina. 4-chi pozitsiya, lekin kraskalari top-toza ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol 90li 909 93 78 telefon qilsangiz bo'ladi. 100% toza deb yozib qo'yibdilar. Radnoy kraskada. Holatlari mana mana shunda. 4ta Tigway degan balonli qo'yib qo'yibdilar okamlar. Biz davom etamiz. Yili necha yoki? Hop, 2019 yil avtomati bu 4-chi pozitsiya. Hop, probegi qanaqa? 94000. 94000. Gazi yo'qmi? Yo'q, benzinli. Benzinli. Kraskasi? Bor. Chap tarafda kirillada bor. Karbonat petnasi bor. Bo'ldi, qo'ying joyi toza. Narxi? 1800 dan kelishamiz. Kelishamiz. Shunga qilingan. Shu, polni? Keramga qilingan polni. Yaxshi. Yaxshi so'zi 100% keramika shunkasi bor. Xo'p, telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 741 01080mi? 741 0180. Xo'p, mashinani ko'rsangiz, ha? Xo'p. Mashinani keramika qildirganman deyaptilar akamlar. Lekin haqiqatdan bunday qo'lim mana yurg'izolmayman, qanaqadir jitki nimasida sirpanyapti mashina. Yaxshi so'zi. Holati mana mana shunday. Polni shunkalari bor ekan mashinani. Ichlarini ham bitta ko'rsatdim. Lokamni ichdiklarda nima qo'ygan ekanlar. Qarayotdi. Xo'p, ortiqcha hech narsasi yo'q. Mashinada tak poliklari bor. Zat bo'lib turibdi. Kalitlari ham naqa bo'ladi bilsanglar. Xo'p, nima deymiz yana? Bo'ldi. Hamma narsasi o'ziniki. Tomlargacha shunga kelganda. Tom, krilolar geçen şunki. Eğer kimge kızı olsa bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Paka shu Sergeli mashina bozorida sotilmagan. Sotilgan bo'lsa bezovta qilmasinglar, so'raymiz. Rahmat aka, bozoringiz bersa. Ha, lupalar ham qo'lingan ekan-a. Ani. G6 deganlardanmi? Pasimi. Pasimi. Hop, ko'rdim. Bozoringiz bersa, aka, charchamanglar. Hop. Mashina shunaqa holatda ko'rdinglar. Hop, biz davom etamiz. Ana xob degan gapimni yoqtirmaysizlar-ku. Kommentariy yozib qo'yilibdi. Avtomatmi? Mexanika. Mexanika ekan-a. 1200 kishi shekilli bu. Mexanika. Xo'p. Kech payisi 19-yil dedingiz?
400 paketini gazlar ham bor ekan. Kraskasi toza 129700 yurgan ekan. Xo'p, halol probek. Kraskalar toza. Mana shuna holatlari ham yaxshi ekan chiqardi. Narxini eshib bil buni. 10800. Kelishadigan joyi bor? Bor, bor. Xo'p, to'rtta charm qo'y, yangi balonlari ham bor ekan. Holati mana mana shunda. Xo'p. Tushmagan. Zapaskalar tushmagan deyaptilar. Egani o'zlari tirichilik emas-a? Hop, tirichilik. Hop, 400 paketlar mana gazlarigacha ham bor. Tayyor mashina, akkumulyatorlar ham yangi qo'yilgan paxoda. Bilinib turibdi. Hop, telefon nomeringiz qaysi biri? 744 mi? 99li 744 3707. Telefon qilsanglar bo'ladi. Paka shu mana Sergeli mashina bozor turibdi. Holati lekin zo'r ekan. Hop, biz keyingi mashinaga o'tamiz. 18. Hop, 18-yil bu ham ikkinchi paysi mana. Ikkinchi paysi. Gaz bor? Gaz bor, ko'rinishda. 4-3 paketlarning gazi bor ekan buni ham. Kraskasi? Bitta petno bor. Bitta petno bor. Narxi qanaqa? Narx 10 ming deymiz. 10 ming. Narxi berishdimi? Yo'q, narx. Qilyapti endi, realni so'ragan. Realni so'ragan, yo'q, hali bozoringiz bersa. 10 ming so'rasiz. 10 ming. Probeyi qancha dedingiz? 87 ming. 87 ming. Telefon nomer shumi bunga? Yo'q, boshqa bir. Necha? Qancha nomer? 99 425 81 11. Xo'p, telefon qilsanglar bo'ladi. Telefon hamma narsalarni oldim. Xo'p. Hali real narx berishmayapti. Mashina qutloq ekan. Mannaqa. Nima bu munaqa fara chiqdi? Sababini bilasizmi? Sababini bilsanglar kommentariyada yozinglar, men keyingi videoda xudo xolisi sababini aytib ketaman. Men farasi bunaqa chiqqanligiga. Oka rahmat, bozoringiz bersa. Hop, davom etamiz. 2014. 2014 avtomat 4-3 paysi. Hop, gazi bor. Probegi qancha? 129 ming yurgan. Hop, halol. Kraskasi? Kraskasi kapot almashgan, o'q chap kirlovda bor. Hop, kapot almashgan, chap kirlovda bor. Hop, narxi nechi bo'ladi? Narxini 9 ming yozib. 9 ming? 8800. So'rayapsizlar. Xo'p, aka rahmat. Bozoringizni bersa. Xo'p. 9000 so'rayapti ekanlar mashinani. Telefon nomerlarini olmadim. Sodasi pishib qolgan ekan. Protsessorlarga nimaga? Buni syomka qilib ko'rsatyapmi? Mana shunaqa yildagi mashina, mana shunaqa probegli mashina, mana shunaqa narxda bo'yapti degan maqsadda. Xo'p, biz davom etamiz. Xudo xolisa videolar sizlarga foydali bo'yapti degan umiddaman. Biz davom etdik. Choki 2014. 2014 ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya 147890. Xo'p. 147000. 148000 yurgan ekanda. Ha. Xo'p, gazi bor? Gazi bor, rejigari bor. Rejigarlari bor. Gaz, kraskasi choki? Kraska bor. Kraskasi bor. Qo'yan joylari? Toza. Narxi nechmi? 8200. Kelishadigan joyi? Bor. Telefon nomeringiz? 94li 654 654 2023. 20-23. Oka rahmat. Xo'p, mashina tashqi ko'rinishini bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, so'ralayotgan mashina mana mana shu mashina bo'ldi. Stalnoy rang. Mashina shunda ko'chadan haydab kelib qo'yib qo'yasiz-da, xullas. Xo'p. Xo'p, vaqt bo'lmadi. Mashina egani o'zidan. Nima deydi? Egani o'zidan tirichilikdagi odamdan emas. Lekin menimcha bitta mo'yga kirib chiqqan yaxshiroq bo'larmidi deyman-da. Mana holat, mana mana shunday holatda. Albatta kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Pakashda Sergeli mashina bozori turibdi. Aka rahmat, bozoringizni bersa. Xo'p, biz davom etamiz. 14-yilmi bu? 2-chi paysami, 1-chi paysami? 3-chi paysi. Xo'p, 400 ming yurgan ekanlar-da. Xo'p, 14 400 ming yurgan, 3-chi pozitsiya. Telefon nomeri shumi? 97li 701 81. Mashina 3 paketlarining gazlari bor. Motor hadovlari qanaqa bor? Zakonni, zakonni emas. Ochilmaganmi ham? Yo'q. Ya'ni galovka qilingan, atak motor ochilmagan. Moy yemaydi? Yo'q, yo'q, yemaydi. Xohlasa kraskasi bor? Arqa kirilarni oldi kirilar. Unaqa nima joyi yo'q. Mana syomkasi bor, ya'ni unaqa strash. Tirichilik emas, o'zingizniki. Ya bo'ldi, aka, uni keyin klientga ko'rsataverasiz. Bemalol. Xo'p. Narxi nechmi? 7700. 7700. Mashina 400 ming yurgan mashinaga o'xshamaydi, lekin bor-ku, qaranglar. Xo'p. Mana mashinaga holatda. Lekin gap so'zi yo'q bor-ku. 400 ming yurgan bo'lsa ham
qarab haydalgan ekan mashinani. Hozir salonni shuni bitta ko'rsatamiz. Mana. Gap yo'ki. Salonni ichi ham yaxshi holatda. Cho'tki. Mana poliklari bor. Ana priyatniy hidlik yetib turdi. Voy, men sizlarga aytganimda, ana Damas videosini ko'rsanglar, shu gap etib qo'ydim. Mana orqa kirilansiniki, hozir ko'rasiz, araba tegdi, aka. Avariya. Arzimagan narsa. Ha, arzimagan, arzimagan. Xo'p. Aka, bozoringizni bersin. Charchamang. Xo'p. Inshaalloh biz videolarimizni davom ettiramiz. Lekin mashinalar tiniq ekan. Endi yiliga yarasha kimga agar arzonroq kerak bo'lsa, gaplashsanglar bo'ladi. Nima bo'ldi? 13. 2013-yil. Xo'p. 4 inch paysanmi o'shanda? 4 avtomat. Avtomat. Xo'p. Kraskasi bor? Bor. 2ta eshik, 10 kirili. Qoyanjonlar to'g'ri. Gazi bor? Bor 90 tali metan. 90 tali gazi bor. 212 ming yurgan ekan-a? 212 ming yurgan. Narxi nech bo'ladi? 7900. 7900 so'rasiz, kelishadigan joyi bor-a? Telefon nomeringiz? 99-lik 347 97-99. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Mashinani hozir tashqi ko'rinishini ko'rsatib o'tib ketamiz. Holatlari mana mana shunaqa ekan. 3-3 pakalini metan gazli qo'yilgan ekan mana. Holatlari yaxshi. Jo bunaqa. Yomon deyolmayman ham. Deyishga ham bunaqa haqqim yo'q. Mashina haqiqatda yaxshi. Holatlari mana salon ichidagi holatlari ham. Chuqurlari bor ekan, mejigarlari bor, maytafonla qo'yilgan ekan, Hyundai ruli. Ha, shunaqami deb? Xo'p, 705 mi? Maytafon 789 mi? Shunaqa maytafonla qo'yilgan. Holati yaxshi. Mejigar ham 905 va 906 ekan. Xo'p, aka bozoringiz bersa, rahmat. Holati mana mana shunaqa. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilsanglar bo'ladi. Aka shu Sergeli mashina bozor turibdi. Mana bunaqa tipa Captiva dizayn faralar qo'yilgan ekan. Davom etamiz. 2018-19. 19 153 ming yurgan-a? 153 ming yurgan. Xo'p, halol ekan. Xudo xolisi. Kraskalari? Kraskasi yo'q, chiqadi. Top-toza. Top-toza. O'shanda 2 euro pozitsiya. 2 euro. Mana bitta anda qirilgan joyi bor, qildirmagan o'sha kraska tekkizmagan mana. Ha, mana anaqa joyi bor ekan. Sal qirilgan. Nimadir shkalani o'tib ketgan-a? Hatto ichkariga bukilmagan ekan. Yaxshi so'z. Ho, polirovka qildirib ko'rmadingizmi? O'shanaqa qildirmabman-da, hozir odamlar aytayapti, polirovka qildirsangiz ketadi. Ketadi, ketadi, ketadi. Xo'p, holatlari yaxshi ekan mashinani. Narxi nech bo'ladi buni? 10800 turmiz. 10800. Xudo xolosa baraka beraveraman. Xo'p, 10800 so'rashyapti, 10,5 mingga baraka qilamiz o'tkila. Mashina tak, chuqur poliklari bor. Yomon emas. Tuning qilingan. Ha, to'g'ri. Xo'p. Yaxshi, ekan mashina. Mashina qattiq yoki xudo xolisi? Sergelini mashinasi. Sergeli mashinasi Ravon pozitsiyada ekan, 400 pakalini gazlari bor ekan, 90 tali xudo xolisi. Xo'p, qolgan joylar tozdi. Narxi 10,5 ga berib yuboraman do'stlar. Xo'p, telefon nomeringiz 94-likmi? 94-lik. 419 shumi? 0033. Memorlo telefon qilsanglar bo'ladi. 4 ta yangi baloni ham bor ekan buni. Yangi balon. Yana nima kerak? Orqasida u besochli farasi bor ekan. Mana bunaqa spoilerchalar qo'yilgan ekan, nikkel qo'yilgan, qirilib ketmasligi. Yaxshi, mashina taku uhajit qilib qo'ygan ekanlar. Tirichilik emas, o'zlariniki, to'g'rimi? Yo, o'zimizniki, tirichilik emas. Xo'p. Rahmat, kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Biz davom etamiz. Okey, bozoringizni bersa. O'tiring, o'tiring. 2020-yilgi 37 ming probek. Xo'p, mashina salonida poliklari bor, video registrator, mejigar pultlari bor ekan. Xo'p. Kraskasi toza? Toza, bordo rang 2 euro bu. Bunda diskasi bo'lmaydi. Qoya hammasi 4 inch paysa bilan bir xil bo'ladi. ICD navigatori yo'q bunda? Ha, bor bunda? Bor. Ha, yili 20 bo'lsa buni. 20 orqasida 4 inch piso fara bor. Piso shuni faralari ham bor. 222. Xo'p. Narx qanaqa? 11200. 11200 taqalgani. Kraskasi yo'q. Top toza. Telefon nomeringiz? 99-lik. 899-lik. 829. 1883. 1883. Okey, rahmat, bozorlardan bersan. Xo'p. Mashina bordo rangli, juda ham o'zi yaxshi, chiroyli rang bu ham. Mana orqasiga ham bunday piso shuni faralar taqib qo'yibdi, lokamni juda ham bir ochib turibdi-da mashinani. Hozir sal nimadir qo'ysanglar mashinaga sraz ochilib qoladi. Xo'p, xullas kelam shunaqa. Biz mana shu yerda xudo xolisa ko'pdan videosini tugatamiz.
video foydali bo'ldi degan umiddaman. Ma'lumotlar ham menimcha qo'ldan kelgancha berildi. Baholisi 30 ga vaqtingizga rozi bo'linglar. 30 ga vaqtingizga rozi bo'linglar. Rahmat hammangizga e'tibor uchun. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmanglar.